Aleyküm. Abunachilar yaxshimisizlar? Qarindosh, doğanlar, do'st yorlar, sinfdoshlar ine. Ayımcan mamanın gilasları ham gülledi yine. Gül görsətib başladı. Ene. Eta acayip bolupdu yine, gülləbdi. Ene, ine bu sarıq gilasa payvand etmədik-ku. Endi çanlatadı da. Bulam güllə yatır, Xuda xalasa görəmiz nəticəsini. Bir də sarıq gilasımız ham yine payvandimiz gülləbdi. Çanlatam ekan görəmiz sarıq gilas Xuda xalasa. Yine bir də yine payvand etib qoyubmuş sarıq gilasa. Yine üzümlərimiz ham yaprak çıxarıb başladı yine. Xuda xalasa həmməsi yaxşı. Yine xurmalarımızı ham açdıq bugün yine. Gilaslarımız güllədi yine. Yine sarıq gilas güllədi. İndi yine bunlar çanlatsa görəmiz qani. Tekşirib yaxşı bolsa bundan ki şu işləri bacaramiz Xuda xalasa. Naklarımız yine güllədi, gözəl bolub. Yine gülə qaranglar bu chiroyli. Xudoyim hosili bo'lg'ay. Hamma dugonalarim kelib yegay, qarindoshlarım. Yine hammangiz taklif etamiz pishsa Xudo xolasa kelasizlar. Yine noklar chiroyli bo'lib gulladi. Yine gulini qaranglar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yine chiroyli bo'lib gulladi. Nokimizning go'zalligini qaranglar gulini. Bir de payvand etverdik. Bulam gülləcək bo'lib turibdi. Ortaqlar yine karalımız ham güllədi. Al xurma. Yine xurmamızı ham açdık. Orab qoyğanımız yaprak çıxarıb başlapdı. Yine soğuk urmapdı. Xudoya şükür. Yine karalı bu. Xorazmda karalı, Taşkentlərdə alxoru dedi. Güllədi. Yine ortaqlar. Chiroyli bir yurakchani bosib, laykları bosib, ayinglar qani, yine bu kivi nokimiz yine gulladi. O'tgan yil akkalib akvadik mana Toshkentdan. Kivi nok. Yine shaftoli, 3 xil shaftoli bu. Bir yer shalili, bu esa boshqacha, u boshqacha, 3 xil shaftoli. Payvand etib qo'yibmiz. O'rtoqlar, palvoni gulimiz ham yine bitik chiqara keldi. Xudo xolasa yo'l yonimiz bitsa ko'chiramiz. Oz qoldi, endi bita keldi. Ko'chiramiz. Yine nokimiz. O'tgan yil payvand etgan noklarimiz yine ko'rdingizlarmi? Go'zal bo'lib gullabdi. Smorodinamiz ham bor, yine gullab boshladi. Yine smorodina. Yine yong'oqlarimiz ham gullab boshlabdi yine. Gül ko'rsatib boshlabdi yong'oqimiz ham yine. Yine. O'rtoqlar, yine bu yong'oqlar yine. Bular ham o'tgan yil qishda ekkalvadik. Hosilini ko'ramiz Xudo xolasa. Yine o'rtoqlar, hamma yer ko'm-ko'k bo'lib borayotir. Bodamlar yine gulini to'kib, hosila o'tirdi. Yine hosillari oydin tutibdi yine. İçinde dovchasi bor. Ko'ramiz qanday chiroyli, go'zal hayot. Oho, almalarimiz ham yine go'zal bo'layotir. Yine, yine badamimiz buyur gulladi, Xudoga shukr. Shaftolimiz ham yine gulini to'kdi bu. Yine ham shaftolam men ham yashash istaman deb turibdi. Almalar ham gul ko'rsatyapti o'rtoqlar yine aprel deganda. Yine alma, yozgi alma bu. Üzümlərimiz ham bitik chiqardi yine. Xudo xolasa bular ham yine bitik chiqarib boshladi üzümlərimiz ham. O'rtoqlar, laykları jonlantirib obuna bo'lib turinglar. Obunachini ko'paytiringlar. Yine go'zal shaftoliga qaranglar. Oq shalili shaftoli bu. Yine bu shaftolilarimiz yine bu yil gullamadi. Endi indiki yil gullar Xudo xolasa. So'mka uchib shamolda sho'ra kelibdi. Akşam gümbür gümbür bo'lib ketdi. Yine bu yine payvand etganimiz. Eyam mitik beribdi qaranglar. Bu yilki payvandimiz bu yine. Yine yakında. Bu martın başını, fevralın oxirida payvand etdik. Tutibdi yine bu yine. Ya bu g'o'z. Yong'oq payvand etib qo'yibmiz. Bular açık görmedik hali. Göremiz. O'rtoqlar, sog' bo'linglar, aman bo'linglar. Oltin boshınız aman bo'lsin. Nerede yursangiz ham sog' salomat yurgaysizlar. Like'ları basıp, videoları görüp turibsizlar axı, umraları. Ene, noklara qarang, go'zal bo'lib, o'ta go'zal bo'lib gullabdi. Hammangizni yaxshi ko'raman obunachilarim. Sog' salomat bo'lg'aysizlar, oltin boshingiz omon bo'lsin. Nerede yursangiz ham sog' salomat bo'lib, Alloh panohida bo'lg'aysizlar. Xudoyim yurtimiz tinch bo'lsin, podsholarimiz sog' bo'lsin. Yurtimizni asrasinlar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yine avatar o'zimiz ham bu yil Xudo xolasa biltirak kelvadik güzakda. Tushib qolibdi bu nesi. Avatarimiz yine. Avatar o'zim ham bor. Xudo xolasa. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lg'aysizlar, omon bo'lg'aysizlar. Yine giloslarimiz chiroyli bo'lib gulladi. Hamisha sog' salomat yurgaysizlar Xudoyim. Ene yong'oqimiz gullabdi. Mana gul ko'rsatdi. Eng go'zal gullar yine, chiroyli gullar.